Yunusobod tumani Anorzor mahalla fuqarolar yig'inida Toshkent shahar sudi vakillari tomonidan sayyor qabul o'tkazildi. Unda Yunusobod va Yashnobod tumani aholisining murojaatlari o'rganildi. İnsan bazen o'zi bilib bilmay noto'g'ri yo'lga kirishi va turli jinoyatlar sodir etishi mumkin. O'rni kelganda tan olish, bo'yin egish, o'z vaqtida xatoni anglash va undan to'g'ri xulosa chiqarish hamda vaqtni, umrni qadriga yetish bu katta kitobdir. Yunusobod tumanidagi Anorzor mahalla fuqarolar yig'inida tashkil etilgan sayyor qabulda ham 15 nafar javobgarlikka tortilgan shaxs o'z qilmishidan qattiq pushaymon bo'lganini e'tiborga olgan holda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasining tegishli bandlariga asosan muddatidan oldin shartli ravishda ozod etildi. 16 ta ish hujjatlari kelib tushgan. 15 ta ish hujjati qanoatlantirilib bitta ish hujjati qo'shimcha materiallarni olish uchun probatsiya bo'limiga topshirilgan. Jazodan shartli ozod qilinadigan mahkumlar sodir etgan jinoyatlar ijtimoiy xavf katta bo'lmagan, uncha og'ir bo'lmagan turkumga kiruvchi jinoyatlar sodir etishgan. Mahkumlar Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan jazodan shartli ravishda ozod qilinishi sababi ularga yana bir imkon berish va sud tomonidan albatta shu narsa tushuntiriladiki, shartli ozod qilgan mahkum ozod bo'ldi degani emas, u yana o'sha jazo muddatining oxirigacha sinov muddatida yuradi. Bu sinov muddatida agar ular huquqbuzarlik sodir etadigan bo'lsa yoki o'sha jinoyat sodir etadigan bo'lsa, og'irlashtiruvchi holatga olib kelib, o'sha jinoyat kodeksining 60-moddasiga asosan ularga yana jazo tayinlanishi tushuntiriladi. Sayyor qabulda jami 28 nafar fuqaroning murojaatlari tinglandi. Murojaatlarning 19-tasi jinoyat, 9-tasi fuqarolik ishlari bo'yicha bo'ldi. Murojaatlarning 12-tasiga huquqiy tushuntirishlar berilib, 15 ta murojaat ijobiy hal etildi. Sayyor qabul doirasida o'tkazilgan sayyor sud majlisida probatsiya xizmati hisobida turuvchi javobgarlikka tortilgan shaxslar jazo talablariga rioya qilganligi, qilmishidan chin ko'ngildan pushaymonligi hisobga olinib, muddatidan ilgari shartli ravishda ozodlikka chiqarildi. So'nggi pushaymon o'zingga dushman. O'ylamasdan bosilgan birgina qadam insonni oilasi va yaqinlaridan uzoqlashtirishi mumkin. Unutmang, to'g'ri yo'lni tanlash insonning o'ziga bog'liq. Rayhona Toshpo'latova, Jaloliddin Abdumavlonov, Poytaxt. Amen.